Rossiya va Ukraina bir-birining energetika va harbiy obyektlariga hujum qilganini da'vo qildi. Avstraliya mudofaa vaziri Lvovga borib, Ukrainaga harbiy yordam paketini e'lon qildi. Kreml Yevroittifoqning Rossiya gaziga kiritgan sanksiyalarni bartaraf etish yo'llarini qidiradi. Moskva sudi Krokusdagi terakt ishi bo'yicha 13-chi figurantni qamoqqa oldirdi. Tojikiston o'z fuqarolariga Rossiyaga bormay turishni tavsiya qildi. Ukraina urushining 795-chi kuni va Rossiyada bo'layotgan voqealar tafsiloti bilan Ozodlik studiyasida men Sadriddin Ashur. Assalomu alaykum. Urushning navbatdagi kunida Rossiya va Ukraina bir-birining nishonlariga zarba berdi. Rossiya mudofaa vazirligining ma'lum qilishicha, Rossiya qurolli kuchlari o'tgan haftada yuqori aniqlikdagi raketalar, jumladan Kinjal ballistik raketalari hamda dronlar bilan 35 marta Ukrainaning energetika va harbiy sanoat obyektlariga hujum qilgan. O'z navbatida Ukraina qurolli kuchlari bosh shtabi o'tgan sutka ichida front chizig'ida 79 jang bo'lib o'tganini ma'lum qildi. Bosh shtab hisobotida aytilishicha, Ukraina armiyasi, rus harbiy xizmatchilari, radar stantsiyalari, havo hujumidan mudofaa tizimlari, elektron urush uskunalari va harbiy omborlar joylashgan pozitsiyalarga qator zarbalar bergan. Ukraina harbiy havo kuchlari qo'mondoni general-leytenant Nikolay Alishchuk Rossiya kuchlari juma kuni kechqurundan shanba tongiga qadar Ukraina tomon quruqlik, dengiz va havodan 34 raketa uchirgani, Ukraina kuchlari ulardan 21 tasini urib tushirishga muvaffaq bo'lganini aytdi. Ukraina Rossiyaning hujumi natijasida bir necha energetik obyektlari jiddiy zarar ko'rganini ma'lum qildi. Rossiya mudofaa vazirligi 28 aprelga o'tar kechasi havo hujumidan mudofaa vositalari Bryansk, Kursk, Belgorod va Kaluga viloyatlarida 17 dronni yo'q qilganini ma'lum qildi. Xabarnomada jabrlangan va vayronagarchiliklar haqida hech nima deyilmagan. Vazirlikka ko'ra 9 dron Bryansk viloyati, 3 Kursk va Kaluga hamda 2 dron Belgorod viloyati osmonida urib tushirilgan. Bryansk viloyati gubernatori Aleksandr Bogomaz 28 aprel tunida o'z Telegram kanalida viloyat hududida 4 dron yo'q qilingani haqida yozdi. Lozimga ko'ra hech kim jabrlanmagan. Yerda hech bir uy yoki inshootga zarar yetmagan. Kaluga viloyatida 3 dron Lyudinovo shahridagi neft bazasi hududida urib tushirildi. Hech kim jabrlanmadi, vayronagarchilik yo'q deya ma'lum qildi gubernator Vyacheslav Shapsha. Bu voqea aynan qaysi neft bazasida bo'lganini ochiqlamagan. 27 aprel oqshomida ham Mudofaa vazirligi Bryansk viloyati uzra 5 dron yo'q qilinganini bildirdi. Kursk viloyatida esa havo hujumi trevogasi ishga tushirildi. 27 aprelga o'tar kechasi Kuban va Qrim ustida 68 dron urib tushirilgan, Krasnodar viloyatida esa Slavyansk neftni qayta ishlash zavodiga shikast yetkazilgan edi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Rossiyaning 27 aprel kuni o'z mamlakatining energetika tarmog'iga hujumi Yevropa ittifoqiga gaz yetkazib berish uchun muhim bo'lgan gaz inshootlariga qaratilganini aytdi. Bugun biz yana bir yirik raketa zarbasini ko'rdik. Har xil turdagi 34 rus raketasi. Asosiy maqsad energetika, turli sanoat obyektlari, elektr va gaz tranzit obyektlari, xususan Yevropa ittifoqiga to'g'ridan-to'g'ri gaz yetkazib berish uchun ahamiyatli bo'lgan obyektlarga zarba berish bo'lgan. Biz bugun bir nechta raketani urib tushirishga muvaffaq bo'ldik va men nishonga olishda aniq bo'lgan va o'z vaqtida javob bergan har bir askarimizga minnatdorchilik bildiraman. Rossiyaning Gazprom shirkati bilan amal qilish muddati dekabr oyida tugaydigan tranzit kelishuv doirasida Rossiya Ukraina orqali Yevropa ittifoqiga gaz yetkazib berishda davom etmoqda. Ukraina energetika vaziri o'tgan oy Kiyevning Yevropa ittifoqiga gaz eksport qilishi uchun Ukrainaga pul to'layotgan Moskva bilan kelishuvni uzaytirish yoki almashtirish niyati yo'qligini aytdi. Kreml matbuot kotibi Peskov Rossiya Yevropa ittifoqi tomonidan Rossiya suyultirilgan gazga kiritilgan noqonuniy sanksiyalarni yechish yo'llarini izlashini hamda har qanday chora Yevropa sanoatiga teskari natija keltirishini ta'kidladi. Yevrokomissiyaning navbatdagi sanksiyalar paketida birinchi marta Rossiya suyultirilgan gaziga nisbatan cheklovlar kiritilishi kutilmoqda. Sanksiyada Rossiyadan Yevropa ittifoqiga gaz transportini taqiqlash hamda Rossiyaning 3 LNG loyihasini cheklash kabi choralar ham o'rin olgan. Rossiyani energiya bozorlaridan siqib chiqarib, qimmatroq bozorlarga o'tishga urinishlar davom etmoqda. Peskovning so'zlariga ko'ra, Yevropa ittifoqining har qanday yangi cheklovlari Qo'shma Shtatlarga foyda keltirib, Yevropa sanoatini qimmatga
tushirishini ta'minlaydi. Har qanday holatda ham biz bu noqonuniy to'siqlar, adolatsiz raqobat va noqonuniy xatti-harakatlarni bartaraf etish yo'llarini qidiramiz. Для конечных потребителей. Shanba kuni Lvovga tashrif buyurgan Avstraliya mudofaa vaziri Richard Marles Ukrainaga 100 million dollarlik harbiy yordam paketini e'lon qildi. Bu yordam paketi qisqa masofali havo mudofaasi va uchuvchisiz uchoqlardan iborat. Havo yer turidagi aniq nishonga tegadigan o'q-yarog'lar alohida yuboriladi. Ukraina bosh vaziri Denis Shmigal bilan bo'lib o'tgan matbuot anjumanida so'zlagan Marles, Ukraina qurolli kuchlariga bu qurol-yarog'lar kelajakdagi ko'plab yordam paketlaridan biri ekanligini aytdi. Biz tushunamizki, bu uzoq davom etadigan mojaro bo'ladi va kelajakda biz ko'proq yordam beramiz, chunki Ukraina g'alaba qozonishi uchun qancha vaqt kerak bo'lsa, Ukraina bilan yelkama-yelka turishga qaror qildik. 17-aprel kuni Avstraliya, Xitoy va AQSh o'rtasida Tinch okeani mojarosi ehtimolini hisobga olib, kelgusi 10 yil ichida mudofaa xarajatlarini 50.3 milliard Avstraliya dollariga, ya'ni 32 milliard AQSh dollariga oshirishini e'lon qildi. Ukraina AQShdan keltirilgan Abrams tanklari dronlar hujumlari tufayli front chizig'idan uzoqlashtirilganini rad etdi. Ukraina harbiylari ushbu tanklarni front chizig'idan olib ketishga majbur bo'lishgani haqida juma kuni amerikalik harbiy mulozimlarga tayanib Associated Press xabar qilgan edi. Shanba kuni esa Abrams tanklari bilan qurollangan 47-chi maxsus mexanizatsiyalashgan brigada Telegram kanali ushbu ma'lumotga raddiya berdi. Tanklar jang maydonida o'zini juda yaxshi ko'rsatmoqda va biz odatda dushmanni yashirinishga majbur etadigan narsani dushmandan aniq yashirmaymiz. Boz ustiga piyodalarni shunday qudratli ko'makchilardan mahrum etish niyatimiz yo'q, deyiladi xabarnomada. Associated Press Ukraina AQShdan olgan 31 ta Abramsdan 5 tasini yo'qotganini qayd etgan. Tomonlarning urushdagi talafotlarini foto va videolar bo'yicha hisoblovchi Oryx loyihasiga ko'ra Ukraina qurolli kuchlari Abrams tanklaridan kamida 4 tasini yo'qotgan. Moskva sudi Krokusdagi terakt ishi bo'yicha 13-chi figurantni qamoqqa oldirdi. Moskvaning Basmanniy tumani sudi Moskva viloyatidagi Krokus City Hall'da yuz bergan teraktga aloqadorlikda gumon qilingan Jumaxon Qurbonovni qamoqqa oldirdi. U o'limga sabab bo'lgan terakt sodir etishda Rossiya Jinoyat kodeksining 205-chi moddasi 3-chi qismi bilan ayblanmoqda. Tergov fikricha Qurbonov terrorchilik hujumiga hozirlik ko'rish uchun pul mablag'lari berish, jumladan uyushgan guruh a'zolarini telekommunikatsion aloqa vositalari bilan ta'minlash va aloqa uchun muntazam haq to'lashdek jinoyatkorona vazifani bajargan. Qurbonov ushlangani haqida 26-aprelda xabar qilingan edi. Bunga qadar u mayda bezorilikka oid ma'muriy modda bo'yicha 15 sutka qamalgan edi. Bu Krokus ishi yuzasidan qamoqqa olingan 13-chi gumonlanuvchi bo'ldi. Ularning 4 nafari ijrochilar bo'lgani aytilmoqda. Shuningdek, go'yoki terrorchilar kvartirasini ijaraga bergan va avtomobil sotgan tadbirkor ham qamoqda tutib turilibdi. Tojikiston Tashqi ishlar vazirligi fuqarolariga Rossiyaga borishdan tiyilib turishni tavsiya qildi. Ushbu bayonot Krokus City Hall konsert zaliga hujumdan so'ng Rossiya davlat tuzilmalarining Markaziy Osiyolik migrantlarga bosimi kuchaygani bilan bog'liq. Terakt bo'yicha gumonlanuvchi sifatida qamoqqa olinganlarning aksari Tojikiston fuqarosi. Bayonot vazirlik saytida 27-aprel kuni paydo bo'ldi. Matnga ko'ra, tojikistonliklar Rossiyaga faqat juda zarur bo'lgan hollarda borganlari ma'qul. Avvalroq inson huquqlari tashkilotlari Rossiyada Markaziy Osiyolik migrantlarga nisbatan ksenofobiya kayfiyati keskin kuchaygani haqida ma'lum qilgan edi. Tojikiston Tashqi ishlar vaziri Sirojiddin Muhriddin shu oydagi chiqishlaridan birida Rossiyada kaltabinlarcha tashkil qilingan axborot kampaniyasi jamiyatda Tojikiston fuqarolari va tojiklarga nisbatan salbiy munosabatni shakllantirayotganini aytgan edi. Kuni kecha Tashqi ishlar vazirligi Tojikiston fuqarolari ommaviy ravishda Rossiya kiritilmayotgani haqida ma'lum qildi. Rossiya chegara maskanlarida ahvolni o'z ko'zi bilan ko'rgan guvohlarga ko'ra, asosan yosh erkaklar chegaradan o'tkazilmayapti. Мы находимся на границе Казахстана и России, между Россией и Казахстаном на нейтральной зоне. Граница со стороны России называется Сагарчин. Это Оренбургская область, город Оренбург. На территории, которой находится Соль-Илецк. И находясь здесь, мы с 22 числа апреля
более 180 машин граждан Таджикистана здесь находятся. И нас не пускают на территорию России. Когда мы спрашиваем их, почему нас вы не разрешаете заезжать на территорию России, говорят, у нас система не работает. Будьте добры, покиньте нейтральную зону, идите в сторону Казахстана. И если хотите заехать в Россию, только могут заехать те люди, которые с 14 лет до 59 лет не имеют права заезжать на территорию России. И все граждане Таджикистана, все граждане, другие граждане Казахстана, Киргизстана, Узбекистана, России смело заезжают. Вот, пожалуйста, машины заезжают, их пускают, а нас не пускают. Tojikiston Mehnat Migratsiya va Bandlik vazirligi ma'lumotiga ko'ra, 2023 yilda 652 ming kishi Rossiyaga ishlagani bo'lgan. Bu salmog'i bo'yicha O'zbekiston fuqarolaridan keyin 2-chi o'rinda turuvchi mehnat migrantlari guruhidir. Tojikiston yalpi ichki mahsulotining qariyb 3dan 1 qismini ishchilarning chet eldan ko'proq Rossiyadan jo'natadigan pul o'tkazmalari tashkil qiladi. O'z navbatida Rossiya iqtisodiyoti ham xorijdan keladigan ishchi kuchiga juda muhtoj. 2023 yilda sanoat va savdo vaziri o'rinbosari Vasiliy Asmakov ishchilar yetishmovchiligini iqtisodiyotning eng muhim muammosi deb atagan edi. O'tgan yilning aprelida Rossiya prezidenti Vladimir Putin ham mazkur muammoga e'tibor qaratib, mamlakatda ko'plab sohalarda ishchi kuchi yetishmaydi deya tan olgan. Markaziy bank qaydlariga ko'ra, o'shandan beri ishchi kuchi tanqisligi iqtisodiyotning barcha tarmoqlarida faqat ortgan. Qariyb 70% korxonalarda ishchilar yetishmaydi. Bugungi ana shular Ukraina, O'zbekiston va dunyoda sodir bo'layotgan boshqa muhim voqealarni ozodlik bilan birga kuzating. YouTube kanalimizga obuna bo'lishni va ko'proq odam ko'rishi uchun ushbu video ostidagi like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.